bismillahi vassalotu vassallam ala va bad yangi tuqqan e sigirni sutini qo'shnilarga ulashishligi e bu narsa e halol narsa halol narsa bu hech qanday bir karohiyati yomon joyi yo'q balki buni e asli ham bor deyishimiz mumkin sahobalar madinada birinchi pishgan mevani rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olib kelishardi ya'ni baraka uchun rasulullohga olib kelishardi ya'ni bu yana birinchi pishgan mevani masalan ota onasiga olib borsa yoki bir o'sha qishloqdagi bir hurmatli bo'lgan ahli ilm kishilar bo'lsa shunga olib borib olib borsa masalan sizga ilindim shuni deb olib kelsa yoki bir o'zini yaxshi ko'rgan odamlariga hadya tariqasida shuni olib borsa buni zarari yo'q buni hech qanday bu bir diniy narsa emas bu bu urf odatdan kelib chiqadigan bir yaxshilik hadya bobidan odamlar bir biriga yaxshilik qilishlik bobidan halol bo'ladimi deb so'rashligi agar uni sutini ichish halol bo'ladimi bizda palla suti deb qo'yadi buni albatta halol bu sut bo'lgandan keyin mol go'shti yeyiladigan narsa bo'lgandan keyin uni suti hamma narsasi halol allohu alam